cho'kma bo'lmasligi kerak ya'ni cho'kma modda suvda erimaydi suv bilan ta'sirlashmaydi kationi ham anyoni ham masalan birinchisi mis sulfidi bu cho'kma o'sha uchun buni ololmaymiz ikkinchisi ruh xloridi ruh xloridini olsak bo'ladi demak xlor kuchli a ruh esa kuchsiz bunda kation bo'yicha gidroliz boradi ikkini ol olamiz kaliy ftorid demak bu teskarisi kaliy kuchli ftor kuchsiz demak anyion bo'yicha gidroliz sodir bo'ladi o'shang uchun uchini olmaymiz to'rt demak alyюminiy nitrat to'rtni olamiz alлyюminий demak kuchsiz nitrat kuchli faqat alyюмiniy bo'yicha faqat katyon bo'yicha gidrolizga uchraydi demak ikki to'rt degan javob bu b variant bo'ladi